Oldingi paytlarda Yangi yil. Turlaring, 2006-yil ham kelyapti, ertaga Yangi yil. Turlaring, turlaring, onangni baqirtirmalaring, bolam. Siz nima, qorboboni kiyimini kiyib oldingiz? Yeching, 12da kiyasiz. Issiqqina ekanda, keyin bolalarga sovg'a ham oldim. E, 12da beraman, yo'qol, 12da olasan. Har joyda bezatilgan archalar, yosaydi qor parchalar. Sehrli bo'lib qoldi kechalar, yarim tun eshik ochilar. Kim nimani orzu qilgan bo'lsa, u narsa uyiga to'lsin deb. Nima qilyapsizlar? Ovqat yeb pishdimi? O'zimiz ovqatni ertaga yeymiz, bugun mehmonga boramiz. Nima shu odamni ko'rsa ulayveradi? Voy, bu yil Yangi yil qilmadinglarmi? Yo'q, adasi ruxsat bermadilar, qilmadik. Aya, borganda dasturxondan biror nima olib hech narsa yo'q ekan, lekin men piyola oldim. San jinnimisan? Vau. Shuncha piyola bor ekan-ku. Voy, bilmay qopman, adasi bezatib qo'yibdilar-de. Aldamang. Jasur qo'shninga boramiz, dasturxon to'la bo'ladi. Mashdan to'y chiqib ketish kerak. Ana shu ananas qimmatga tushganda, qo'shni. Xuddi mana shu shokoladni Moskvadan olib kelganman. Bitta ichaylik chiqani. Mana shu shampanskini ham juda qimmatga so'raganda sotmagandim ha. Ko'rgazmaga qo'yilgan ekan-da unda. Menga ham bitta rulet olib bering. Biz ham yeyolmay o'tiribmiz. Qaytam ananasni nomard qimmatga olganman. O, ana odobnoma o'qituvchinikiga keldik. Jaziyoli odamlar eshilar. Yur. Qo'y, yumshoq nimani bosib oldi? Ustozim. Man ichaman har kuni. Sani deb ichyapman man. Ichmoqchiman. Ha, nimadir olinglar. Постой, паровоз, не стучите колеса. Bular yeyish uchun oldin ichish kerak ekan. Yangi yil kirib kelishiga 15 minut qolibdi. Turinglar, ko'chada kutyapmiz. Bo'pti, biza ketdik, shuni qoldi. Stol bezatish kerak. Soat millari hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftari. Bu yolg'on emas va yoki Aya, salyut qani? 38ga kirib hali salyut ko'rmadim. Faqat ovozini eshitaman. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor.